Assalomu alaykum barcha barchaga. Efirda yana 15-maktabning School Digest dasturi. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab maktabimizda turli xil tadbirlar o'tkazildi. Maktabimizda 5-sinflar o'rtasida quvnoq xotlar musobaqasi o'tkazildi. Birinchi lavhamiz shu haqida. Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan maktabimizning sport zalida 5E hamda 5B sinflari o'rtasida quvnoq startlar musobaqasi o'tkazildi. Musobaqa 3 shartdan iborat bo'ldi. 1 shart yugurish, 2 shart to'plarni safatdan belgilangan joyga qo'yish hamda 3 shart arqon tortish. Musobaqa yakunida 2-1 hisobida 5E sinf o'quvchilari g'olib bo'ldilar va g'olib bo'lgan o'quvchilar esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. 9-sinf o'quvchilari o'rtasida men askar bo'laman ko'rik tanlovi o'tkazildi. Keyingi lavhamiz shu haqda. O'quvchilarni mardlik, jasorat hamda vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida 9-sinf o'quvchilari o'rtasida men askar bo'laman ko'rik tanlovi tashkil qilindi. Tanlov 5 shartdan iborat bo'ldi. 1 shart sport mashqlari, 2 shart sabzi to'g'rash, 3 shart xotira mashqi. Bunda o'quvchilarni xotirasini sinash maqsadida stol ustiga turli xil buyumlar qo'yildi. 4 shart matoga tugma qadash. 5 shart jarohatlanganda birinchi yordam ko'rsatish. Tanlovda faol qatnashgan o'quvchilar maktab rahbariyati tomonidan maqtov yorlig'i hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Maktabimizning faollar zalida 10-B sinf o'quvchilari tomonidan tadbir o'tkazildi. Tadbirdan lavhalarni e'tiboringizga havola etamiz. Maktabimiz faollari zalida 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan 10-B sinf o'quvchilari ishtirokida Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendirman o'sha shiori ostida bayram dasturi bo'lib o'tdi. Tadbirda vatanni madh etuvchi qo'shiqlar o'quvchilar tomonidan ijro etildi. Maktabimiz mustaqilligini himoya qilishda, sizu bizning osoyishta va tinch turmush kechirishimizda, farovon yashashimizda, qurolli kuchlar safida tunni tun, kunni kun demay, sadoqat va matonat bilan xizmat qilayotgan harbiy soha vakillari bugungi kasb bayrami bilan samimiy muborakbod etildi. Sonda yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shundan iborat edi. Yana bir bor bayram muborak bo'lsin. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.